Assalomu alaykum sportsmenlar, sizlar bilan yana Baxaka Sayfullayev Baxshullo. Ana endi ko'p savollarga, kommentariyalarga qarab yana javob video chiqarmoqchimiz. Ko'p mana o'zim ham yoshligida faqat qidirardim kitoblardan, televizorlardan. Bu payt internet yo'q edi. Hamma joyda gapirlardi, qanday vez tashlashdi, vazn tashlashdi. Qanday qilsa vez tushadi, semirib ketyapti deb. Ama vez ololmasdim. Hamma joydan qidirardim. Nima uchun yana xafa bo'lar, nima uchun hamma vez tashlashga aytadi-yu, vez olishga aytmaydi. Vez ololmaydiganlar ko'p. Shu uchun mana o'zimdan kelib chiqib aytaman. Bu vez olaman deganlar uchun i faqat vez emas, tarozi farqi yo'q. Tarozi ko'p ko'rsatgan bilan siz hech qanaqa o'zgarib qolmaysiz. Vizual mana ko'rinishdan muskul yig'ish kerak. Tarozida 2 kilo ko'p ko'tarish ko'rsatgan bo'lishi mumkin, lekin ko'rinishda 10 kilo, 15 kilo ko'p ko'rinishingiz mumkin. Shuning uchun birinchi ochirda trenirovkani boshlash kerak. Trenirovkani. Uydami, zalga borasizmi, bormaysizmi? Operatsiyadan chiqqanmi? Yani har bitta odamni ayta olmayman. Hammada har xil situatsiya bo'lishi mumkin. Kimdir operatsiyadan kim chiqqan, kimdir umuman hayotida trenirovka qilmagan. Mana endi boshlamoqchi. Oynaga qaraydi, o'zini turishi yoqmaydi. Endi do'stlari aytadi: "Ya, sen o'zingga qarasang bo'lmaydimi?" deb. Shuning uchun mana shunaqa situatsiyalarda kim ozg'im bola bo'lsa, muskul yig'moqchiman desa, prosta uyda zalga bormasin. Ko'p kishi bolalar "Men ozg'imman, uyalaman" deydi. Zalga bormasin mayli. Uyda prosta birinchi presidaniyadan boshlasin. Prosta presidaniya. Mana qo'llarni yelkaga qo'yib, prosta ko'krakka qo'yib bo'lsa ham o'tirib turishdan. Belni to'g'rilab, mana boshqa videolarda qanday presidaniya qilishni o'tirib turishni ko'rsatganmiz. Nimaga deganda, presida ajmaniya emas, turnik emas. Nima uchun presidaniya? Oyoq muskullari organizmda eng katta muskulda. Ham shuni ishlatganingizdan keyin, katta muskul ishlagandan keyin qon aylanish yaxshi bo'ladi. Qon hamma joydan aylanadi. Yurak yaxshi ishlashni boshlaydi. Daje o'sha potensiyaga, erkaklik kuchiga ham foydasi bor. Shuni ozgina kuch, tetiklik his qilasiz. Prosta tetiklik his qilasiz. Ana shundan keyin yana bitta gap bor. Xochish nakachati ruki, kachay nogi deydi. Katta qul o'stirmoqchi bo'lsang, oyog'ingni kachatqi deydi. Oyog'inga ishla degani bu. Nimaga deganda, oyoq qancha ko'p ishlasangiz, oxirigacha o'tirasiz, bu erkaklik gormon, testosteron gormonini ko'taradi. Ana shu uchun faqat oyoq emas, qo'l ham, yelkalar ham, butun tana o'zgaradi. Bitta presidaniyadan butun tana o'zgarishi mumkin. Ana ozgina o'zingizga kelib olganingizdan keyin sekin zalga chiqsangiz bo'ladi. Men zalga chiqmasdan oldin trenirovka qilmagan vaqtimni eslay olmayman. Uyda karatedan boshlaganmiz, keyin kickboksda, uyda sharoitlar nima qilib, sharoit bo'lganda zalga chiqib, bo'lmaganda uyga qilganmiz. Postoyanno mana birinchi marta kachatsa zalga kirganimda jim qilishga uyalganman. Odam ko'p bo'lgan, ammo ko'tara olmasamchi deb uyalganman. Hamma zaldan chiqib ketgandan keyin, hech kim qolmagandan keyin ko'tarib ko'rsam 50 kiloni 10 ta oldim, yana 15-15 qo'yib 80 kiloni 8 marta, birinchi martaga olganman. Bu zalmatsa qilishni boshlagan emas, uyda qilib yurgandan keyin. Bu bilmaysiz, qilib ko'rgancha bilmaysiz. Shuning uchun mana uyda bo'lsa ham boshlab, ozgina bir o'zingizga kelib olib, birdan zalga chiqsangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Ularni boshlab olish kerak. Ayrim ballar aytadi, bitta zalga kelib, ana shu do'stim qo'ymadi, qo'ymay olib keldi deydi. Shularga aytaman, nima uchun? Sani o'zgarishing uchun birov sani majbur qilishing kerak. Kimga kerak u narsa? Sani sog'liging kimga kerak? O'zingga kerak, конечно. Shuning uchun har kim o'zi uchun o'zi o'ylash kerak. Boshladingizmi? Oynaga qarang, yoqmadimi? Znash bir narsa qilish kerak. Trenirovka qilmasdan kasallik orttirganlar bir nechta. Shuning uchun yo'q joydan kasallikni orttirmaslik uchun trenirovka qilmasdan sizlar erkak kishi kuchli baquvvat bo'lish kerak. Shuning uchun erkak degan nomga to'g'ri kelishi uchun odam ozgina o'zi bilan o'zi shug'ullanishi kerak.
Ana şunda mana zalni boshladingiz. Birinchi pitaniya. Zalni boshlab oldingiz o'zi. Pitaniyani aytaylik, asnovnoy pitaniya o'zi. Asnovnoy pitaniya. Pitaniya qilmasdan turib zalga chiqsangiz ham, 3 soatlab trenirovka qilsangiz ham foydasi yo'q. Ertalab turganda birinchi vis beradigan uglevodlar. Uglevodlar boshqa mojdi mana yana aytdimmi? Bezor qildi deyish mumkin, lekin o'tgan videoda aytilgan gapimizni yana qaytib so'ralyapti. Ilojimiz yo'q, yana qaytib javob berib. Bu prosta kommentarlarga javob bu. Shuning uchun uglevod, uglevodlardan uglevod nimada? Uglevod grechkada, guruchda, mana sort pas makaronda, tvorog sort deydi, makaronda, ovsyankada. Ovsyanka nimaligini bilmasangiz, mana produktovый magazinga kirib aytsangiz, o'zi beradi sizga. O'zi qimmat ham turmaydi u. Mana shu narsalar. Keyin oqsil, belok, uglevod, belok, jir hammasi birga bo'lishi kerak. Uglevodni joyiga qo'yasiz. Agar yeb bilaman desangiz, kuniga yarım kilo grechka yeng. Ertalab turgandan har 3 soat, 2 soatda yoki 4 soatda, uzog'i bilan 4 soat, undan uzayib ketishi mumkin emas, chunki 4 soatda organizm uji och qoladi. Shuning uchun ertalab turgandan zavtrak qilasiz. Qaynatilgan tuxum, grechka, olma bo'lishi mumkin, yoki salat bo'lishi mumkin, appetitga qarab. Grechka, tuxum, keyin grechka, tovuq grudinka, grudinkada ana oqsil belok ko'proq. Shuning uchun grechka, grudinka, grechka, grudinka, tvorog mana brinza, sir bor, bunda ham belok bor. Shundan qo'shishingiz mumkin. Jir foydali jirlar, yong'oq qo'shishingiz mumkin. O'tgan videoda ham aytdim, araks qo'shishingiz mumkin. Bular ham kerak narsalar organizmga. Zelin obязательно yeyish kerak. Mana ovsyanka nima uchun yeyish kerak deydi? Kletchatkasi borligi uchun. Kletchatka organizm o'sha yegan ovqatlaringizni badanga singishga yordam beradi. Bir paytlar mana faqat uglevod, belok, uglevod, jir shu narsalardan yegan bodibilderlar boshqa narsadan yemagan foydasi yo'q deb o'ylaganligi uchun daj bodibilderlar o'lgan ham. Organizmga kerak vitaminni bermaganligi uchun ko'p narsani yeb, organizm o'sha narsani hazm qila olmay, organizm kasallikka kelib chiqib, daji o'lgan nimalari bor. Shu uchun tekshirib ko'rib, organizmga nima vitamin kerak bo'lsa, hammasini berish kerak. Mana shu uchun mana BCAA chiqariladi, aminokislotalar chiqariladi, bular sportsmenlar uchun. Ila organizmga prosta kerak vitaminni berish uchun. Optimen degan nimalar bor. Endi nimasi ko'p. Anig'i o'zgarish shu mana shu uglevod, belok, jir. Agar appetitingiz yo'q bo'lsa, genger ichsangiz bo'ladi. O'sha bir tarilka ovqat ketmasa, bir stakan genger ichsangiz bo'ladi. Genger chunki uglevod bilan belokni qo'shilgan smesi, poroshogi. Ovqat yeya olmasangiz, appetit yo'q bo'lsa, bir stakan genger ichaverasiz. O'sha uglevodni ham, belokni ham badaningizga beradi, organizmingizga. Endi kimning appetiti yaxshi bo'lsa, men masalan uglevod gengerim, proteinim ichmayman. Chunki appetitim yaxshi, o'sha proteinni tuxumni yeyman o'rniga. Proteinni o'rniga grudinkani yeyman, tovuq go'shtini, mol go'shtini. O'sha narsa hech qanaqa proteinni shu uchun zarari ham yo'q deb 1 million 500 marta ham aytganmiz. Lekin hali ham proteinni kelajakka zarari bor ekan, shu to'g'rimi degan savollar bor. Hali ham tushunmayapti. Protein prosta mana shu sutdan olinadi, tuxumdan olinadi, go'shtdan olinadiganlari bor. Mana shu narsalar. Shuning uchun vis olaman deganlar oddiysi mana. Tushunmay, umuman tushunmaydiganlar uchun yarım kilo grechkani oling, yarım kilo grechka. 10 ta tuxum. 200 gram, 300 gram appetitga qarab tovuq go'shti. 100 gram yong'oq. Bo'ldi, kerak bo'ladigani shu. 2-3 ta sarig'i bilan yeysiz tuxumini, tuxumni, qolganini oqini. Yarim kilo grechkani harakat qiling hammasini yeyishga. Hech bo'lmasa 300 gramini yeyish kerak. Bu pishirilgandan keyin emas, xomini o'lchanadi. Hamma narsa xomi o'lchanadi. Pishirilgandan keyin agar suvni ko'proq solsangiz, u uje o'zgarib ketadi. Kerakli nimani ola olmaysiz. 100 gram grechkada, nima uchun grechka dedim? Grechkada uglevod ko'proq. Guruchdan ko'ra, makarondan ko'ra grechkada 100 gramida 70 gram uglevod bor. Shuning uchun grechka. Так, mana aytib o'tdik, mana shu narsalarni yeb, hatto bir hafta qilib ko'ring, hatto bir hafta. Taroziga chiqing, agar o'zgarish bo'lmasa,
aytasın da. Juda ham ozg'in balla nima uchun semirmaydi, men nima uchun semiramayman deb har xil telosложение bor odam nomasi. Ektomorf, endomorf, mezomorf deydi. Yaqinda bu nomlarni qo'yib chiqdi. Просто обмен веществ o'sha odamlarda, ozg'in odamlarda tez bo'ladi. Qancha narsa yesa ham tez hazm qilaveradi. Obmen veществ degan organizmni nomasi. İşlab çıxarışı, bu özügə hazm qilishi da tez işlab çıxar işlab hazm qilaveradi. Nima yesa ham. Shuning uchun mana shunaqa ozg'inlar kam-kam tez-tez yeyish kerak. Ko'p yeyish kerak. Tuyasi 2-3 soatdan keyin yana yeysiz, 3 soatdan keyin 3 marta ovqat yeyish ularga to'g'ri kelmaydi. Mana shu uchun mana 1 marta yedingizmi 2 soatdan keyin organizmingiz och bo'ladi. Siz 4 soat, 5 soatdan keyin yesangiz o'sha och organizm yana o'sha o'zini yeyishni boshlaydi. Tez vez olaman deganlarga o'sha metabolizm deydi. Metabolizm nimasi? Organizmda ro'y beradigan nimalar? Mana shu ketishi, kelishi metabolizm tez bo'ladi, sekin bo'ladi. Mana shu narsani bilib olib, agar tez semiraman degan odam kam yeyish kerak. Vez ola olmayman degan odam ko'p tez-tez ketmasa, o'sha generator ishlash kerak. Appetit yaxshi bo'lsa, ish qilib och qolish mumkin emas. Daha trenirovkani yarmiga qorningiz och qolganini sezdingizmi? Trenirovkani tugatib ketaverish kerak, borib tez ovqat yeyish kerak. Chunki siz och qolganingizni sezdingizmi, u organizm uzi och qolib bo'lgan bo'lar, o'zini yeyishni boshlaydi. Kutmaydi organizm, hoz yarim soatdan keyin borib uyiga ovqat yeydi, kutib turaman demaydi. Organizmga постоянно питание kerak, energiya kerak. Shuning uchun oladi go'shingizdan. Питание qolmasa go'shingizdan oladi. Nimani aytmoqchiman? Mana yana savollar bo'ladi. Men rasmimga qarang qani, men ektomorfmanmi, mezomorfmanmi? Men qanday ovqat yeyishim kerak? U narsani hech kim ayta olmaydi. Nimaga desangiz, organizmga singishi bor. Organizmga o'sha yegan ovqatingizni qanchasini singishi bor. Qanchasini o'ziga oladi organizmimiz? Qancha kaloriya kuniga siz rasxod qilasiz? Uni hech kim ayta olmaydi. Vez ol olmayapsanmi? Ko'p ye. Ko'p balla so'raydi, men rasmimga qarang qilaman, ektomorf. Nima farqi bor san kimsan? Ektomorf, endomorf, mezomorf. Nima farqi bor? Ozg'inmisan, ko'p yeysan? Yo, semizmisan, kam-kam tez-tez yeysan? To'ymay qolib yeyish kerak. Ozg'in odam to'yib-to'yib tez-tez yeyish kerak. Tamom. Sifr hech kimga to'g'ri, chunki organizm har xil. Sifr, mana buncha narsa, buncha narsa, buncha narsa yeyish kerak, senga mana shu yetadi deb hech kim ayta olmaydi. Organizmni o'ziga singishi, siz yarim kilo go'sht, kuniga 1 kilo go'sht yeyman deydi. O'sha 1 kilo go'sht u odamning organizmiga singmaydi. 1 kilo go'shtda mana tovuq go'shtida 200 gram belok bor desak, o'sha 200 gram belok badanga singmaydi. Daje tovuq go'shtiga ayrim organizmni allergiyasi bo'ladi. Kuniga 1 kilo tovuq yesa ham mana yaqinda bitta shogirdimga shunaqa bo'ldi. Как положено aytilganda tovuq go'shtini hammasini chotki yeyapti, lekin o'zgarmayapti. Shundan bildimki, sen go'shtni o'zgartirib ko'r, oqsilni o'zgartirib ko'r dedi. Belokni. Tovuq go'shtini mol go'shtiga almashtirgandan keyin rezko o'zgardi. Bu narsani qilib ko'rib bilinadi. Mana shunda ili allergiyaga nima topshirib, analiz topshirib, qaysi narsaga allergiya bor, uni bilish kerak. U sel istoriya u. Shuning uchun har xil narsadan yeb ko'rish kerak. Ki mana shuncha narsadan sen yeysan, buncha narsadan bu yeydi deb aytib bo'lmaydi. Shuning uchun bu narsani so'rash befoyda. Mana shu narsani tushungan bo'lsalaringiz, mana aytib o'tildi, tushunmagan bo'lsalaringiz yana qaytib ko'ringlar. Hammasi aytib tushuntirdim deb o'ylayman. Yana qiziqtirgan savollar bo'lsa, пожалуйста, yozib, подписаться qilinglar. Tushunmaganlar bo'lsa, mana shu videolarni ko'rsatib, ularni ham подписаться qildiringlar. Biz xizmatdamiz. Salomat bo'ling.